Металлолом qilib sotsanglar ham, manimcha, bundan qimmatroqga sotsanglar kerak. Qattiqroq ushlab olinglar, qo'linglardan telefoninglar tushib ketib qolmasin. Suv tekinga uy joy mashinalarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga подписка ni bosib, bu qora Gentramizni narxini taxmin qilib, hushyor bo'lib turinglar. Agar narxini eshitib qoyil qolib yuborsanglar, layk, подписка bosib, mashina olaman degan tanishinglarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. 2021 yil qora Gentrani ГБО kuzovi taqilgan ekan. Xo'p, to'rtta yaxshi yumshoq balonlarda, diskasi, боковой i, lyuki, hamma narsasi bor Gentraniki. 1.6 korobka qo'ydirganman, mashina вообще эконом bo'lgan edilar. 1.8 motorda turibdi. Magicar pulti bor, полный шумка bo'lgan. Kapotida mana shu ko'rayotganinglardek пятно si bor mana. Mana shundoq пятно si bor. Keyin qaysidir eshikda пятно ko'rdim. Xudo xohlasa, qolgan joylari top-toza. Mana butun mashina biz aytadigan narxda adarlib ketganini ham bermaydi. Adarlib ketgan motor yo'lini ham bermaydi. Buni hamma yog'i чёткий holatda turibdi. Nari borsa bir 200 dollarlik ishi bor. U ham o'zinglar uchun. Hatto shundoq ham haydab yursanglar bo'ladi. Metan gazlari ham bor, шумка lar bo'lgan. Mercedes rulli. Salon обшивка lari ham yomon emas, yaxshi holatda. Чехол ida turibdi. Mana lyuklarni ko'rasizlar, tepalar alkantaralar qilingan. Magicar pultlar. Hamma yog'i чёткий. Konditsionerlargacha ishlab turibdi dedilar. Xudo xohlasa, mashinani holatlari yaxshi, ходовой lari yaxshi dedilar. Hamma yog'i чёткий bo'lib turibdi. Bitta mashinada bamperni almashtirib olsanglar, yana ham yaxshi bo'ladi. Xo'p, mana turishlari yomon emas. Bitta полировка qildirib olsanglar, yonadi mashina. Hamma yog'i чёткий bo'lib turibdi mana. Abu tayyor Lasetti Gentra qilingan mashinamizni suv tekin kanaldan olib, maza qilib haydashinglar uchun металлолом i narxidan ham past narxda, ya'ni suv tekin narxda 5550 dollarga berib yuboramiz. Qoyilmisizlar? Bir xil payt bunaqa narxlarga o'zim ham ishonmay qolman, lekin Telegram kanalga bunaqa mashinalarni har kuni 10 ta, 20 ta, 30 talab suv tekin narxda иномарка larni ham qo'yyapmiz, Instagramga ham qo'yyapmiz. Shuning uchun подписка ni bosib qarab, hushyor bo'lib tursanglar, suv tekinga yo uyli, yo mashinali bo'lib olasizlar. Bu mashinamizning egalari nomerlari ham Telegram kanalida, olib bemalol baraka qilsanglar bo'ladi. Endi layk bosib, mashina olaman degan tanishingizga yuborib qo'ying.